Yolg'izlikda yongan yurak, ammo nomardi. Xarita ustida emas, yurakda joy paydo qildi. Dushmanni oldin tanidi, do'stini so'ng bilib, so'zsiz aytdi haqiqatni, sukut bilan g'olib. Dunyoda shon emas, adolat tirik qoladi. U bosh egmadi, hatto taxti silkinib qolsa ham. Abdulhamid bo'ldi devor, ishkariga yo'l yo'q. Kallit emas qo'lda, ammo qalblarda to'q. Bir surat, bir imzo, dushmanlarga yetar. Tashqi qudrat qarshisida sabr bilan g'alaba barqaror. Millat uchun boshim ketar, ammo sir bermayman. Yozilgan edi yurakda, ovoz emas tarixda. Temir yo'l bo'ldi qalqon, har harfi haqiqat. Yalang'och yurtni yopdi, ilm bilan, sabr bilan. Bir ko'z yoshining orqasida bir necha asr bor. U yiqilmagan, tiz cho'kkan, ammo g'urur bilan bardavom. Ustiga ming da'vo aytilsa ham, u oxirgi sulton. Chuqur sukutlar ichida eng baland haqiqat bor edi. Dushman unga ko'z tikdi, ammo ko'rdi ko'zida olov. Qalam bilan qildi jihod, qiliqsiz qoldi shon. U orqasiga qarab yashamadi, oldinga qaradi. Yurak bilan qurgan imperiya, har bir tuyg'u yodgor. Ketdi lekin haqiqat qoldi izlab. Bugun biz turgan yurtda Abdulhamid yuragi bor.